Assalomu alaykum, bizni kuzatuvchilar. Qo'qon стоянка bozoridan, do'stlar, yangiliklar chiqqan, ko'rasizlar hozir. Videoni oxirigacha ko'rsalaring, nomerigacha qo'yib ketaman. Полный narxlar bilan tanishib o'tamiz, do'stlar. Mana shu zamonliklarimiz qancha edi? Qo'ylarimiz 45 mingdan. 45 000 so'mdan 50gacha, 50gacha размер. Bunimizchi? Tepaliklarimiz 70 ming so'mdan, 50dan 56gacha. 50dan 56gacha, 70 000 so'mdan ko'ylak lozim, do'stlar. Bunimizchi? Bular 50 mingdan, 46 48 размер. 46 48, 50 000 so'mdan ХБ, do'stlar. Bu hozirgi расцветка lari. Bularimiz qancha berdingiz? 50 ming so'mdan, slim. Slim shtampili, slim shtampil 50 000 so'mdan ekan. 52gacha. 46dan 52gacha. Bu ashundan Ha, mana shu. Slim shtampil. Bularimiz yangilik chiqqan, do'stlar. Qancha shuni? 55 ming so'mdan. 55 000 so'mdan ekan. Materiali. Размер qanaqa? Размер 48 50. 48 50 ekan размер lar, do'stlar. Tepadagilarimiz qancha, ipliklar? 45 ming so'mdan. 45 000 so'mdan, do'stlar. 52 размер. 50 52. Bular Tepa qatori qancha emas, beradi? 45 ming. Полный 45 000. Buchi? Hop, bu tomondagilar 55 ming, ХБ. 55 000 so'mdan ХБ. Keyin bambuklar bor, 40 000 so'mdan beryapsiz. 40 ming so'm. ХБ bambuklar 50gachamidi? 50gacha. Bularimiz bor, 70 000 so'mdan a? Ha, 70 ming so'mdan. 56gacha. 54dan 60gacha. 54dan 60gacha ekan, do'stlar. Bunimizchi? Tepa qatorda 50 dan 60 gacha размер, размер размер ga tushadi. Bo'yi 120 lik, 100 ming so'm пачка ga lozimlari hammasi katta katta. Ko'ylak lozim, 100 000 so'mdan. Lionlarimiz qancha? Yo'llarimiz двойка si 65 ming, uzuni 60 ming. 60 ming, 65 ming dedingizmi? Ha, 65 ming. Двойка si 65 000 so'mdan, do'stlar. Ko'rishlar mumkin. Nomerlar qo'yib ketaman, bemalol telefon qilib, ancha muncha tushuntira almagan joylarimizni gruppasidan ko'rib olsalaring bo'laveradi. Gruppalar bor, qo'shilib olsalaring, do'stlar. 12 viloyatga dastlabki xizmatlar bor. Faqat оптом oladiganlar qo'shilib olsin, donachilar faqat kelsalaring Qo'qon стоянка bozoriga, donaga ham berishaveradi. Nomeringiz nechi? 90lik. 90lik. 588. 588. 88. 88. 33. 33, do'stlar. Nomerga telefon qilaverasizlar bemalol.